Maşallah, maşallah, maşallah. Obunachilar ham qiziqib turibdi hozir. Bugun qani dalaga tashrifda ne yangilik deb. Xudo xolasa bugun dalaga tashrifi Chingiztepada inshaalloh olamiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum Xorazm kanali obunachilari. Yaxshimisizlar? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Tana jonlaringiz sog'mi? Xudo xolasa bugun hurmatli obunachilar sizlar bilan dalaga tashrif loyihasini 6-sonida diydor ko'rishganimizdan bahoyat xursandmiz. Chingiztepaga keldik aka ukalar. Tarixiy Chingiztepamiz. Xudo xolasa shu yerda bugun syomka qilishga inshaalloh harakat qilamiz. Bu Chingiztepani ko'pchilik biladi. Bizlar ham shu bola vaqtida eshitganmiz. Shu Jaloliddin Manguberdi bobomizni davrida shu yerdan urushga o'tganlarda ben tarafda yanglishmasam, ha? Urushga o'tishin askarlarni Chingizxon yanglishmasam sonini bilgan emas. Shu o'tishin har qaysi bir qism to'rpoq olib o'tsin deb xona tashattirib o'tgan. Yine bu torpaqqa qarang endi qaytishin shundan bilgandan u askarlari sonini. Qaytishin buni tashattirib o'tgandan. Yine shundan qolib ketgan dedilar. Chingiztepada shuning uchun nom olgandan beri. Bugun Xudo xolasa shu tarixiy Chingiztepadamiz nasib bo'lsa. Ko'rib kuzatib boraverasizlar obunachilar. Xudo xolasa. Ha? Xudo xolasa inshaalloh Chingiztepaga albatta obunachilara bugun bir shu Chingiztepani ko'rsatasim keldi. Dalaga tashrif loyihasini bugun 6-soni Xudo xolasa. Ko'rib kuzatib boraverasizlar. Havo olib bitta ne ekan, loy ekan. Suv bosib turadi. Ya bismillah. Ya bismillah. O chiqib bilganmiz bu yere hali. Chiqarmiz Xudo xolasa. Ha? Vondan dayadaq Sarvarbek. Bedanga. Yine beden. İbeden daim işine. Ibida asaq chiqamiz. Hey yaman yaman zo'r bir narsa. Ishonaveriniz. Dik ekan ku bu uka. Yo'q, biyik emas. Hey, hey. Shundan shu nedan qolgan deydilar buni? Shu tarixiy. Bu urush davrida shu har qaysi nishat qo'lini bir qism olib o'tganlar, hurmatli obunachilar. Bilgan emasda askarning soni ko'p bo'lgan. Qaytishindagi bir qism torpaq olib, yag'in olib bo'lgan ishi ne shu? Dog' deyin bo'lib. Wow. Wow. Inesler açınız diye. Oho. Shunda Baland ekan bu. İban tarafa qarasangiz yine yaxshi ko'rinadi endi. Ha. Yine bu turib turing ashdasi. Obunachilar, yine bu ko'rib turganlaringiz bu urushga borayotgandagisi bu. Chingizxonning. Askarlarning sonini bilmagan har qaysi bir qism torpaq olib tashlab o'tganlar o'tishin. Ha, qaytishin bu Chingiz tepa bo'lgandan shundan bilgan askarlari sonini, nechalik o'lgani, nechalik qolgani. Voy voy. Endi biza bola vaqti shuning deb eshitganmiz. Dala dashtda qarang bu. Qo'shilayotib ko'rsating obunachilar. Mazaratib 2da ko'rsating, 2 x 2da. Ikkita kesdim. Ama zo'r joy ha. Odamni bir bag'ri diling shamolsiz kuni yo'q axı bu yeri. Hamma vaqt shamol bor. Shamolsiz kun yo'q bu yerda umuman. Bu yer nima ekan buni? Chiqaloqmaki ya? Ha. Nima ekan u? Bilinman. Qazib ko'p mola. Öyle çek yo'q bunda. Yana endi shu xudo xohlasa asta hamma narsalar so'rayib. Yana shu endi nega keldi, ha? Güzek. Ne deyin bir xo'shray. Manzara. Manzara. Sen bog' yotib turib. Yana bu nashotaga qarasangiz, Shuni tamam. Salib yotibdi. Молодец. Dehqonchiliklarning dehqonlarına bereket bersin. Labetin nashoti. Ha? Sholalar ham o'rib olib yotibdi xalq. Shakirta, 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 shakirta. O'rib oladilar. Shunda shunchalik askarlar ko'p bo'lgandan ha? Herkesi bir qismda tashaganda, Herkesi bir qismda. tashaganda shuncha tepa. Barışın yine bu barışındakiga qarang siz. Yorib ketaman u. Barışındakiga qarang. Barishindagi bunga. Anavidan ham bor. Ketdi. O ana. O'dan borma. O. Yine bu haqiqiy qaytishindagisi dedilar. Ana bu. Shunda odamlar ustidan tirmashib o'tib tashlab ketaverganlar-da. Tashlab o'tib ketaverganlar qarshi. Yine buni e'tibor etsangiz, yine shu yerdan shunda odamlar ishidan chiqqan menimcha, hang. Hang, to'g'ri emasmi? Havo. Ishidan chiqib kelaverganlar endi o'zimning taxminim. Ishidan ina. Chiqarlik bo'lgan endi. Ibidan chiqib, ibidan tushish o'xshaydi, ibandan bo'yna shuncha. Qana shunchaki o'xshaydimi bo'lma yana? Yine. Esa to'g'ri ana. Shu yerdan chiqib, shundan chiqib Tushaverganlar, to'g'ri gapingiz siz. To'g'ri. Tashlab o'tib, hang. Ikki tarafga tashlab ketavergan. Havo. Düşer misin? Demak, askardim ko'p bo'lgan vaqtimda. Yine birdan ham boyna. Bu yerdan ham tushganlar. To'g'ri siz gapingizda ham jon bor. Bu ne? Endi albatta bugun biri yaxshi bizadan ham yaxshi tushunganlar albatta komment qoldirib qo'yar balkim bizlarning balkim xatochilik joylarimiz bo'lgandir. 2 3 joydan tushgan ekan, bir joydan chiqqanlar yana. Bir yer chiqadi, yer katta bo'lganlar demak. Ish qilib chiqishi inson tarafdan bo'lgan o'zi go'nib ham turibdi. Ha? Havo. Imat bu yandan tashlab o'tganlar yana, bundan tashlab o'tganlar. Bizlar endi o'zlarimizning taxminimiz. Shu yetib Chingizxon bilgan emas axu. Aytgan axu. Jaloliddin o'g'lim bo'lganda dedi u. Sen bergan u Jaloliddinni. Ha. Asta, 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 asta. Asta. Astaga, asta. Astaga. Oyog'ingda yadi bo'lma, astaga. Sho'xlik. Xorazm shoh surganda davron, Ha. bir yoni Gurjiston, bir yoni Eron. Bu deganing ma'nosini bilasizmi buni? Ha, bilmasang. Hop, bir yoni Xorazmda olib bilmasang endi. bir yon tarafini Gruziyaga netgan axu. Bu katta imperiya bo'lgan bu yer. Katta imperiya bo'lgan Xorazm xonligi. Bir yoni Eron. Молодец. Yine. O'zim ayni shu kun bir mazali havo bo'lganini qarasangiz ha. Hurmatli obunachilar, bugungi dalaga tashrifi xudo xolasa shu yerda syomka qildik. Nasib bo'lsa, iloji boricha xudo xolasa karvakda ne gap ko'rsatuvni ham chiroyli bir ilada alisha bir harakat etsak bo'lib ko'ramiz inshaalloh xudo xolasa. Albatta Chingiz tepa haqida bir o'z xulosalaringizni, fikrlaringizni, eshitgan qo'yganlaringizni yozib kommentariyada qoldirsangiz, balkim biza bilmagan narsani sizlar bilarsizlar. Bizlar ham bilmaganimizni o'rganib qo'yamiz albatta siz kattalardan. Xudo xolasa. Alloh rozi bo'lsin. Chiroyli bugungi shu Chingiz tepa uchun bir dona laykingizni ayamang. Albatta fikr xulosangizni yozing. Belki bize aytgan vaqtimiz xatochilik bo'lgandir, tushuntira olmagandirmiz. Albatta o'zlaringiz iminni ne deb ber deb tushuntirib yozib qo'yinglar bilganlar. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Yuvarib qo'yamiz. Bir laykini bosib.